Yana quyosh nurimi? Xo'sh, shalpan quloqlar barcha joy-joyiga. Что удивляться, если любит кто-нибудь? Что удивляться красоте кого-нибудь? Коль хочешь ты, тебя любил, чтоб кто-нибудь. Не удивляйся, я давным-давно тебя... Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. Aslmedia.net TASX video portal. На мою бессмертную голову. Bas Xalit. Men zulmat hukmdoriman. Ko'ngilchanlikka xushim yo'q. Mahluqlar oilasi. Ayting, uloqtirib yubor, shunga arziydi. Kechirasiz. Kechirasiz. Yo'q, tushunmading. Undan qutul deyapman. Kim bo'linglar, bu qanaqa shovqin bo'ldi, eshityapsizmi? Hey, axir mendan kelyapti-ku. Voy, qimirlayapti, qitig'im kelyapti. Alo. Xayrli kun. Menga tishlaringiz kerak. Tushunmadim. Vampir tishlari qo'yiladigan barcha joyga qo'ng'iroq qilib chiqdim. So'nggi umidim sizda. Shuni ta'kidlashim kerakki, xonimlarga yordam berishga doim tayyorman. Ammo tishlarim, ularni hech kimga bermayman. Men vampirlar olamiga tushdimmi? Liboslar do'koni. Men Drakulaman. Kim? Drakula. Zulmat hukmdori deyish ham mumkin, bo'lmasa Transilvaniya knyazi, qon so'rarlar qiroli deyish ham mumkin. Mayli Drakula, xayr. To'xta, go'shakni qo'yma iltimos. Nima uchun? Shunchaki nihoyat kim bilandir so'zlashish juda ham yoqimli. Nima, yolg'izmisiz? Juda yolg'izman. Nima ham derdim, xohlasangiz gaplashishimiz mumkin. Buni juda ham xohlayman. Isming nima, qizaloq? Emma Wishbone. Xo'sh, Emma Wishbone, taqdirning o'zi bizni uchrashtirdi. Xo'sh, Yo'q, faqat fikrimga qo'shilasanmi? yo'q. Alo. Yo'q, faqat bu emas. Alo. Eshitmayapman. Ajoyib. Endi yangi telefon olishim yetmay turganda. Qo'yib yuborsang-chi endi. Emma Wishbone. Ramsel. Emma Wishbone ismli qizni top. Endi u mening taqdirim.
Ko'rmayapsanmi hozir yomg'ir yog'adi. Bugun qanday kunligini bilasanmi, Shayan? Omadsiz kun. To'g'ri topding. Azizam, omadli kuning bormi o'zi? Да, но сегодня я звонила в магазин, а нарвалась на Дракулу. Uni deb telefonim axlat qutisiga tushib ketdi. Kim bilan gaplashdim deding? Qandaydir telba bilan. Nega doim omadim yurishmaydi-ya? Kimnidir zudlik bilan uqalash lozim. Oilamizga xuddi ko'z tekkanga o'xshaydi. Xaridorlar yo'q. Maksni maktabida ko'ngilsizliklar. Max, loyihangni ko'rsat. Hurmatli sinfdoshlar, sizlarga quyosh turkumi haqida ma'lumot beraman. Bizni sayyoralarimiz quyosh atrofida aylanadi. Quyoshning issiqligi Selsiy bo'yicha 15 million gradusni tashkil qiladi. Ammo qachonlardir taxminan 5 milliard yillardan keyin quyosh so'nishni boshlaydi. Yerda muzlik davri boshlanadi ana shunda. Butun sayyora muz bilan qoplanadi. Barcha tiriklik tugaydi. Savollar bormi? Ha, sen qanday o'lishni istaysan? Yo'q! Qizim Fiya bo'lsa, hozirdan o'zini ulg'aygan deb hisoblaydi. Fey, Shedinni shuncha yoqtirar ekansan, u bilan gaplash. Uning ko'zi faqat go'zalarni ko'radi. Voy, buncha ajoyib. Sen juda ham zo'rsan. Bu yangi qo'shig'ingmi? Ha, uni senga tuhfa qilaman. Sen ham juda chiroylisan. Jurnal muqofasiga arziyman. Mayli, kechgacha qizlar. O yo'q, Sheyla. U shu tarafga kelyapti. Jilmay va salomlash. Juda qiyin. Yo'q, qiyin emas. Salgina itarib yuborsak bas. Tanishishni ajoyib usuli. Sen kimsan? Haligi men Isming haligimi? Fas. Fasmi? Fas. Tushunarli Fas. Balki ustimdan tusharsan, ha? Fe, men u bilanman. Hoy. Alo, o'zingga kel. Aytmoqchi, bizga yangi klip uchun kelishgan qizlar kerak. Bugun oqshom suratga olamiz. Xo'sh, keyinchi? Chunki sen kelishgan qiz ekansan. Shunday deb o'ylaysanmi? Oqshomgacha. Fas. U meni kelishgan dedi. Hoy, anavi seni ukang emasmi? Ukam? Qanaqa ukam? To'xta, ko'z o'ynak. Frank esa doim ishdan beri kelmaydi. Wishbone, ertaga barchasi stolimda bo'lsin. Ammo bugun oqshomni oilam bilan o'tkazaman deb umid qilgandim. Nima? Oilangni yaxshi ko'rasanmi? Albatta. Unda qimirlamasdan ishla. Bo'lmasa bo'shataman. O'shanda oilang och qoladi. Nima? Nima? Bu nimasi bo'ldi? Asabiylashganimda shunday bo'ladi. Kechirasiz. Bunga yana qancha chidash mumkin? Men esa hatto vampir tishini ham topolmadim. Shunchaki oilam bilan biror yerda dam olishni xohlagandim. Nahot odamga o'xshab dam olishni, bilmayman, birorta bayramga borishni. Ey xudoyim. Buni qarachi. Uni qayerdan topding? Ishlatilgan mollar do'konidan. Fu, qancha odam ishlatgan ekan? Faqat bir kishi. Bu nima qilganing? Baribir boradigan joyimiz yo'q. Nega bo'lmas ekan? Maxluqlar bal maskaradi. Shayan, qoyilman. Oilamdagilar xursand bo'lishadi. Xo'sh, oxirgi bor birga qayerga borgandik o'zi? Hatto yodimda ham yo'q.
1 yil 8 oy 23 kun oldin. Boy berilgan narsalar o'rnini to'ldirish vaqti keldi. Bugun mening uchrashuvim bor. Men esa sovuq tushish hodisasini o'rganishim kerak. Men esa ishlashim kerak. Men esa liboslar ham tikib qo'yganman. Богатства ей не нужны, лишения ей не страшны. Ей важен лишь я один. Ей важен лишь я один. Men o'tmishdagi zerikarli kunlarimning hamrohi chirigan kampir ozodlikka chiqishini xohlamaysanmi? Aldayapsan. Yo'q, sehr joduni unutmagan bo'lsang kerak. Xafa qilyapsan. Oh. O, tumorim o'zimni. Aylanaman, o'rgilaman, sehr jodu xohlayman. Mana bunda sinab ko'r. O, chindan o'xshadimmi? Oyi, chindan ham bo'lmagur. Men nima qilmayin, barchasi sen uchun bo'lmag'ur azizam. Pardoz qilsam ham bo'lmag'ur, kalta yubka kiysam ham butunlay bo'lmag'ur. Hammasi sen uchun qiziq emas. Yo'q, bu endi bo'lmag'ur emas. Chindanmi? Ha, bu qizil sharmandalik. O'yimiz har doim go'zal. Buncha qo'rqoq bo'lmasang. O'zing shunaqasan. Oldin kaltaklashganda javob qaytarishni o'rgan. Nima seni maktabda xafa qilishyaptimi? Ikkinchi bo'lgandan ko'ra yaltoqi bo'lgan yaxshiroq. Nima ikki olyapsanmi? Qo'lingga erk berma, Fey. Fey, Tepishni man qilmadingiz. Zo'ravonlik ojizlarning quroli. Ovozingni o'chir. Frank, biror nima desangizchi. Biror narsa. O'zingiz so'radingiz, oyi. Aqllilik qilma, Max. Tushundingmi? Frank! Mana bu ayolni vampirga aylantirish kerak. Agar Drakula bo'lganimda uni tishlardim, bo'ldi bas. Bu holda u qalbidan judo bo'ladi. Qalb go'zalligi esa juda noyob. Insonlarni sehrlash murakkab. Bu borada baxtsiz hodisadan foydalanish kerak. Qo'yil, alvon yo'lakcha. Chindan ham ajoyib kechaga o'xshaydi. Xayrli oqshom, xush kelibsiz. Xayrli oqshom, biz maxluqlar balga kelgandik. Ha, albatta. Qani ortimdan ketdik. Mayli. Ular shu yerda. Oho, nihoyat biz ham haqiqiy VIP mehmonlarmiz. Barakalla, oyi. Xo'sh, nima degandim? Mazza qilinglar. Negadir tushunmayapman, qayerdamiz? Qandaydir g'alati maskarat ekan. Ha, ammo nega sahnadamiz? Yana nega faqat biz bu yerda maxsus libosdamiz? Bizni qo'shiqchilar guruhi deb o'ylashdi. Mayli, qani kuylashni boshladik. Yo'q. Soxta qo'shiqchilar. Nazarimda Emma juda baxtsizdek ko'rinyapti. Unday bo'lsa sehr joduni boshlaymiz. Albatta. Ammo oldin cho'chqani o'z holiga qaytar. Ta'tilga chiqadigan vaqtim keldi. Xo'sh. Natija ko'ngildagidek emas. Odamga o'xshab gapirsang bo'lmaydimi? Xushmuomalaroq bo'lsang-chi, axir u ukang-ku. Negadir ko'ngilchanlikka hozir xushim yo'q. Jahling chiqmasin.
Bundan battar sharmandalik bo'ladimi? Bunga siz aybdorsiz. Bunday bo'lishini xohlamagandim. Bu bo'lmag'ur zalga kelish xayolingizga qayerdan keldi? Bundan ko'ra o'qiganim yaxshi edi. Buncha noshukur bo'lmasangiz. Ey, qo'ysang-chi, ulardan xafa bo'lma. Qaranglar, kim uyg'ondi? Uygacha bizni olib ketasanmi yoki yana mizg'iysanmi? Ha, ammo men ishlayman. Men-chi ishlamayapmanmi? Ha, liboslar ustida juda yaxshi ishlabsiz. O'z qizimni kamsitishi jonimga tegdi ochig'i. Doim bolalarni janjallashi ham jonimga tegdi. Erimni doim mudrashi ham jonimga tegdi. Nazarimda bularni chin dildan aytyapsan. Xayrli oqshom, ko'z yosh to'kkan ayol. Sizga ham xayrli oqshom. Bu joning seni tinchlantiradi. Qanday qilib? Sehr jodu bilan. Nima? Kechirasiz. Aylanaman, o'rgilaman, sehr jodu xohlayman. Bujon, yaxshisi uyingizga bora qoling. Balki mushuklaringiz och qolgandir, balki yo'q. Bu jon maxsus effektlar bo'yicha usta ekan-ku. Lag'mon osishni boshlayman. Biz siz bilan sehr joduga guvoh bo'lyapmiz. Bo'lmag'ur gaplarni bas qil. Boshqa izohing bormi? Chindan ham yo'q. Va seni aylantiraman. Ular yechilmayapti. Shoshma, senga yordam beraman. Hey, o'z ukangni ham shunday qilasanmi? Max, Voy. Hamma joyimni mo'yna qoplabdi-ku. Bu nimasi? Dada. ha, aniq dadam. Oilamga nima qilding? Baxtsizlik. Men faqat seni sehr jodu qilgandim, ammo aksiga olib barchaga ta'sir qildi. Men buni xohlamagandim. Ta'sir qildi deganing nimasi? O'zing ko'r. Voy, men badburish bo'lib qoldimmi? Yo'q, bu menman. Sen esa vampirsan, ko'zguda ko'rinmaysan. Men vampir. Ha, shunday. Endi esa g'oyib bo'lamiz. Qayerga ketding? Jin ursin, uchishni jinim suymaydi-da. Ishlasang-chi, jin urgur. Senimi shoshmay tur. Yetib bo'psan. G'oyib bo'lamiz. Jin ursin meni. Tumor quvvat olgani yo'q-ku. Qani bo'la qol, Emma. Bir paytlar sport zaliga qatnagansan axir. 1, 2, voy! Ha? Nazarimda bekorga emas ekan. O'zingdan ko'r, qarg'a. Oldin yetib ol-chi. Buncha shoshishni qayerdan olding? Sehrli ko'zguga qaragandim. Ko'z o'ynak bilan qarash kerak edi. Onajon, yordam ber. Ha, ko'rdingmi nima ahvolga solganimni? Senga nima bo'lishini ko'rsatmoqchi edim. Yo'lni bo'shat. Yo'lni bo'shat. Qochinglar.
Bu jonni quvib kelishmoqda. Qani yetib ko'rishsinchi. Imillagan. Oy, chiroqni kim o'chirdi? Bo'ldi, g'oyib bo'lamiz. Bu asrda tishingni yuvganmisan? Qani, ortingga qayt. G'oyib bo'lamiz. Jin urgur telba. Sendan qutulib bo'lmaydimi deyman. Xo'sh, Yarmog'iz, bugun jodu senga yordam bermayaptimi? Ha, shunday bo'lyapti. Avvaliga tumor quvvatlanib olishi kerak. Buning uchun esa maxsus joy lozim. Nahot shuni bilmasang. Juda yaxshi, sen bilan o'sha yerga boramiz va bizni o'z holimizga qaytarasan. Sen bunchalik shoshilma. Avval Drakula bilan ko'rishing kerak. Qanaqa Drakula? Ay! U seni kutib turibdi, g'oyib bo'lamiz. Kun omadsiz bo'lganda, tun ham omadsiz bo'ldi. Suv chindan ichadigan emas ekan. Bunday jazo qaysi gunohim uchun? Axir yosh qizaloq emasman, piyoda yuradigan. Bolalar qani? Muxtar. Nima? Muxtar. Frank, meni taniyotgan bo'lsang kerak, shundaymi? Muxtar. Yo'q, men Emmaman. Memma. Ha, seni rafiqang. Muxtar. Nimadir bo'lsa ham o'zgarmabdi-ku. Nazarimda menda imkoniyat paydo bo'lgan ko'rinadi. Harakat qilish vaqti bo'ldi. Ramsel, jamoadonimni tayyorla. Meni qaylig'im bilan uchrashuv kutmoqda. Juda kulgili. Brentoga uzatma va Brian James olg'a boryapti. Va top to'rda. Ha! Ha ha! Yo'q, meni iya ko'rma. No'xat yeganman, o'zingga qiyin bo'ladi. Bilib qo'y. Voy, yordam beringlar. Qo'rquv yoqimsiz tuyg'u, shundaymi? Sen gapira olasanmi? Juda kuzatuvchan ekansan-ku. Nima ham derdim? Yo'q. Voy, ishimim. Yo'q. Bu men, Feyaman. Kim? Bas. Ha, ammo libosing klipimizga mos tushmaydi-ku. Bu hech qanday libos emas. Men chindan ham mumyoman. Yolmog'iz butun oilamni sehrlab qo'ydi. Ha, tushunarli. Ammo seni yoshingda kimdir afsonlarga ishonadi deb o'ylamagandim. Ushlab ko'r ishonmasang. Ha, terilaring ham
ko'chib tushyapti. Bu nimasi? Menga yordam berishing kerak. Jon deb yordam bergan bo'lardim, ammo erta uchun uy vazifasini qilishim kerak. Mendan jirkanyapsan, shundaymi? Bu nima deganing? Ko'rinishing juda ajoyib. Ya'ni murda, mumyo uchun demoqchiman. Bilsang, o'zing ham juda kelishgan emassan. Feya. Max! Qayerdasizlar? Hoy, ehtiyot bo'l. Boshingga. Qandilga urilib ketdim. Ehtiyot bo'l, sindirib qo'yma. Axir oyingni sovg'asi bu. Oyi, dada, bu sizmisiz? Oyi! Aa! Oyi! Oh, Max. Qandaydir boshqachasan. Fey, ahvoling joyidami? Sizdaqa mehribon onadan o'rgildim. Barchasiga siz aybdorsiz. Nima? Bizga shu bo'lmag'ur liboslarni kiydirdingiz. Mana oqibati. O'sha jodugarni topamiz va u bizni o'z holimizga qaytaradi. Va'da beraman. Xo'sh, uni qayerdan topamiz? Yer tagidanmi? U Oculus Londraga borishim kerak degandi. Yana qanaqa tundra? Men ham unga shunday dedim. Oculus Londra, bu London ko'zi. Londondagi kuzatuv charxpalagi. Nima, yalmog'izning charxpalakka chiqis kelib qolibdimi? London ko'zi sehru jodi maskanida joylashgan deb o'qigandim. Jodugar o'sha yerda tumorni quvvatlab olmoqchi. Xullas, ana shunday qilmoqchi. Demak, biz Londonga boramizmi? Ahmoq, bu yer Londra emas-ku. Qani, g'oyib bo'lamiz. Mana haqiqiy qayta tug'ilish shunday bo'ladi. Buni ko'rmaysizmi? Butun tanam mo'yna bilan qoplandi. Xo'sh, bizni aeroportga olib borib qo'yasanmi? Albatta, bir umr sayohatga tayyorman. Hozirgi vaziyatda esa barcha qulayliklar. Itlarni daltonik ekanidan qanchalar xursandman. Yana qayerlarga olib kelding? Darhol g'oyib bo'lamiz. Fey, yolmog'iz kampirni albatta topamiz. Gap bunda emas. Nihoyat bir yigitga yoqqandim. Endi esa mendan jirkanyapti. Go'zallik o'tkinchi. Boshqalarni nima deb o'ylashi muhim emas. Fey, sen o'zingni yaxshi ko'rishing kerak. Qolganlar joyiga tushib ketadi. Bu haqda o'ylama, xo'pmi? Nihoyat barchamiz birgamiz. Endi esa shoshilish kerak. Qani olg'a! Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net +X video portal. Ey xudo, bu nimasi? Ketdik. Tushamiz. Hey, to'xtang! Bu nima qilganing? Ko'chaga chiqishingiz mumkin emas. Xo'sh. Hozir kunduzi. Nima qildi? Axir vampirsiz. Yonib ketasiz. U holda samolyotga qanday chiqaman? Xo'sh, bir joyda o'qigandim. Qalbini saqlab qolgan vampir. Afsonalarda aytilishicha, quyosh nuri unga ta'sir qilmas ekan. Unda yaxshi-ku. Qani ketdik. Ammo bu afsona-ku. Agar haqiqat bo'lmasa-chi? Nima ham derdik, buni bilishni faqatgina bir yo'li bor. Yo'q, oyi, kerak emas. Xo'sh. Demak, endi javobini bilib oldik. Senga rahmat, Quyosh. Uni tiriklay yondirib yubormaganing uchun. Oyi,
Agar joduni olib tashlashni xohlamasam-chi, mendan qo'rqishlari menga juda yoqib qoldi. Azizim, seni tushunaman. Bu nima deganingiz? Axir men oyoqda yurgan tirik murdaman. Dadam bo'lsa, ulkan o'smirning o'zginasi. Ammo bu unchalik yangilik bo'lmasa-da. Fey, Bas, yetar. Agar ikkingiz qaroringizdan qaytsangiz, bu adolatdan emas. hech kim qaroridan qaytmaydi. Max, hozir sendan qo'rqishlari yoqayotgan bo'lishi mumkin. Ammo kimdan qo'rqishsa, u juda ham yolg'iz bo'ladi. Undan ko'ra pechenye bersangiz ma'qulroq edi. Jim, Fey, barcha o'zini tabiiy tutsin. Xo'sh, sizlarga qanday yordam kerak? Olg'a. Xayrli kun. Iltimos, Londonga 5 ta chipta, to'g'rirog'i 4 ta chipta va bitta it. Uni har doim o'zimiz bilan olib yuramiz. Oilamiz a'zosiga aylanib ulgurgan. To'g'rimi, Sharik? Xo'p bo'ladi. Ammo nega janob Weshbun pasportda ko'rsatilgandan 1 metr baland? Garmonlarni oqibati. Barcha mahsulotlar gumo bo'lsa, televizor ko'rasizmi o'zi? Qizingizni yuziga nima qilgan? Ajinlar, balog'at yoshidagi. Hatto qarash ham vahimali. Xo'sh, o'zingizgacha. Mengami? Ha, men Londonda Drakula nomli musiqa kechasida sahnaga chiqaman. Vaqtini yutish uchun oldindan kiyinib ola qoldim. Ha, ajoyib libos. Faqat it yuk bo'lmasa-da buyumlar bilan uchadi. Umid qilaman, qafasingiz bo'lsa kerak. Oyi, men yuklar bilan uchishni xohlamayman. Xavotir olma, Max. Sharik. Bu men edim. Shunday hunarim bor. Salom, men kuchukman. Menga suyak beringlar. Bor yo'g'i bir necha soniya kutib turing, iltimos. Qo'riqlash xizmati. Bizda muammo tug'ildi. Bir umr shunday qolishimni istayapsizmi? Londonga borishimiz shart. Yalmog'iz qaytadan bizni odamga aylantirishi uchun. Bizni samolyotga o'tkazib yuboring. O'tkazib yuboring. Alo? O'tkazaman. Yana 1-klassga. Klass. Bu esa chiptalaringiz. Rahmat. Ketdik, Frank. Parvozingiz yaxshi o'tsin. Hammasi yaxshi bo'ladi degandim-ku. Qanday uddalaganimni o'zim ham tushunmadim. Senda gipnoz qilish qobiliyati bor. Mumiyolarga tekkan qarg'ish kabi. Chindanmi? Oyi, menga kundalik xarajatlar uchun ko'proq pul kerak. Balki yana boshqa narsa ham xohlarsan. Dadamda imkoniyating ko'proq. Sizlar ko'rdinglarmi? Parhezni oshirib yuborsangiz nima bo'ladi? Barchangiz ahmoq maymunlarsiz. Ana bunda esa yangi banan bor. Fey, Tashqi ko'rinishim shunday rasvo ekan. Hech bo'lmasa ozroq ko'ngil xushlikka ruxsat bering. Juda mazali. Yana kimga konfet kerak? Fey, hoziroq bas qil. Qo'ysangiz joyi. Barcha xursand. Bu oxir bo'lmag'ur kino ko'rishdan yaxshiroq-ku. Sizga nima bo'ldi? Shunchaki juda ham ochman. Mana, yeb oling. Yo'q. Tomatli souschi. Xo'sh, sen kimsan? Bu yerda nima bo'lyapti? Aytingchi. Zulmat hukmdori iborasi sizga hech narsani eslatmayaptimi? Men Drakulaman. Drakula?
Samolyotda qanday paydo bo'lib qolding? Seni ko'rishni istadim. Meni go'zal atirgulim. Endi esa seni bezovta qilayotgan, to'g'rirog'i, tashna qilayotgan narsaga kelsak. Odamlar qonini ichish, bu eskirdi. Ya'ni kechagi kun. Qolaversa keyin terini ham qayergadir yo'q qilish kerak bo'ladi. Qanaqa terini? Men bilan yur. Qayerga boraman? Sen loyiq bo'lgan joyga. Meni kamtar qasrimga. Ammo men oilamni tashlab ketolmayman. Nahotki shu yerda qolib barchasining qonini ichmoqchimisan? Oxirgi tomchisigacha tashnaligingni qondirish uchun-a? Xo'sh, Yo'q. Sen bilan boraman. to'g'ri tanlov. Bu ketishda qachon yetib boramiz? G'oyib bo'lamiz. Niqobim uchun uzr so'rayman, quyoshni unchalik yoqtirmayman. Shoshma, parashyutchi. Ay! Parashyutlar keyin ixtiro qilingan. Xo'sh, qayerga uchyapmiz o'zi? Xavotir olma. Kelajagimiz sari. Injiq ekan deb o'ylashing mumkin, ammo barchasi nuqsonsiz bo'lishini yaxshi ko'raman. Oy! U qayerga ketdi? U g'oyib bo'libdi. Aha. Hoy, qani ber endi. Hoy, beryapman. Qo'lingdan kelsa ola qol. Senga ishonaman. Qarang, qanday qulay. Laqillatishda faqat men shunday qila olaman. Juda shoshilmayapsizmi? Taom tortildi. Bu qandaydir hazilmi? Xo'sh, meni aldamoqchi bo'ldingmi? Menga ishon, Emma. Senga qanday ishonishim mumkin, axir sen Drakulasan. Senga qanday yordam berish mumkinligini faqat men bilaman. Mazasi ajoyib. Fikrimga qo'shilasanmi? Ha, ish berdi. Ahvolim yaxshilandi. Nega menga yordam beryapsan? O'tgan 1000 yillar davomida ilk bor faqat sengina mendagi tushkunlikni yo'q qila olding. Qanchalar qayg'uli. Aksincha, sen axir bunga arziysan. Nihoyat meni tushunadigan kimdir paydo bo'ldi va abadiy hayotimda yonimda turadigan rafiqam sifatida. Shoshma, demak jodugarni sen jo'natgan ekansan-da. Nima? Yo'q. Jodugar deysanmi? Qanaqa jodugar? Jodugarlar bo'lmaydi. Meni yaqinlarim oldiga qaytar. Qani aytcha, ular bilan baxtlimisan? Ha, ba'zida. Azizam, sen ko'prog'iga loyiqsan. Sen har doim baxtli bo'lishing kerak. Qasam ichaman, senga hatto o'zing orzu ham qilmagan hayotni tuhfa qilaman. Sen bilan eng go'zal joylarga boramiz. Senga butun olamni tuhfa qilaman.
hatto undan ham ortig'ini hatto tasavvur ham qila olmaysan. Juda ajoyib bo'lardi. Turmush o'rtog'ing shunday narsalarni berishga qodirmi? O'tgan yilni mayida keng maydonda mazza qilib yayragandik. Huh. Xo'sh, nima kutyapsan sevgilim? Qalbingni menga ber. Oilamni yoniga qaytishim shart. Baxtsiz bo'lishni tanlaysanmi? Yo'q, ammo onalar uchun farzandidan qadrliroq narsani o'zi yo'q. Shunday ekan, seni ushlab turmayman. Balki taksi chaqirganim yaxshiroqmidi? Endi oyimsiz nima qilamiz? Balki uni boshqa ko'ra olmasmiz. Emma topiladi. Tinchlaning, tayzi bilan shug'ullanamiz. Jo'ja uchmoqda mashqa. To'g'riga qarab. Oyi, Oyi, Uchyapman. oyijon. Sakrash kuchli tomonim emas. sizni Oyijon. qayta ko'ra olmaymiz deb o'ylagandik. Barchasi yaxshi. Yoningizdaman. Memba. Qo'yib yubor. Suyaklarimni sindirasan hozir. Oyi bo'lish bu qanaqa fokus bo'ldi? Oyi, nahotki qo'ng'iroq qilish ham qiyinmidi? Ha, biz juda xavotir oldik. Qayerda edingiz? Meni kechiringlar. Drakula chalg'itishni uddalaydi. Drakula? Ya'ni vampirmi? Yo'q, Silis Drakula. Qani aytchi, u chindanam juda kelishganmi, xuddi kinolardek. U o'z muhabbatini qidiryapti. Muhabbatini? Ramsel! Tadbirga tayyorlan. Muzlik davri. Emma hech kimga nasib qilmaydi. Yer yuzini yo'q qilaman, mana ko'rasan. Yana yalmog'iz kampirga ham yetkazib qo'y. Agar bu baxtli oilani barbod qilmasa, panjara ortida ham unga bog'dek ko'rinadi. Tushunarlimi? Hoziroq! Bu yana nimasi? Yetdim deganimda. G'oyib bo'lamiz. Oh, Migman. Megman. Oh, Migman. Yalmog'iz Bu kampir. qanday masxara qilish bo'ldi? Yo'qol, g'oyib bo'lamiz. Yo'q, uni ortidan sakrash aqlga to'g'ri kelmaydi. Qo'rqoqcha, malla kuchukcha. Nega har doim itmushuksiz? Tushunmayman sizlarni. O yo'q, yana jodulashni boshladi. U nima qilyapti? Bizni o'z holimizga qaytarmoqchi. Nihoyat. Ketdik. Hoziroq bizni o'z holimizga qaytar. Darhol. Buyruq berishga o'tibsanmi? Bunchalik shoshilma. Tumorim nihoyat quvvat oldi. Sizlar bilan ishimni tugatsam nihoyat ozodlikka chiqaman. Qanaqa shilqim ayolsana. Yo'q, yo'q, qani bu yoqqa ket. Yo'q. Uni qo'lidan oling. Sizlarni yaxshilab jodulaganman. Aylanaman, o'rgulaman, jodulashni xohlayman. Boringlar.
Bitta ishora bilan. Yo'q, meni unutding. Nazarimda kampir yanamizni boplab laqillatdi. Buni nega Misrda ekanimiz ham ko'rsatib turibdi. Shu ham muammo bo'ptimi? Cho'ldan chiqib olamiz va o'sha qari qarg'ani topamiz. Qiziq, qanday yo'l bilan? Men hozircha biror narsa o'ylab topganimcha yo'q, ammo biz bir oilamiz-ku, nimadir o'ylab topamiz. Barcha ortimdan bu yerdan chiqishimiz kerak. Do'stlarimni qaytar. Hazar. Senimi qari qarg'a? Voy! Darhol g'oyib bo'lamiz. Senimi shum kampir. Tumorginam. Mahkam ushla. Qo'yil. Yaxshilab ushla. Qo'limdan tut. Ahmoqingni topibsan. Pastga qulaganim yaxshiroq. Ko'rdingmi, menga ishonsang bo'ladi. O'sha ablah meni 1000 yil panjara ichiga qamab qo'ydi. U haqida ko'p eshitsam shuncha kam yoqyapti. Keyin to'satdan uni xohishini bajarib sehru jodu qilsam ozod qilishga va'da berdi. Vishbaunlarni o'z holiga qaytarish uchun jodu qilsang-chi? Bu jodu siz ham o'zlarini qo'lida. Shundanmi? Ammo qanday? Faqatgina baxtli bo'lgan taqdirdagina barcha inson qiyofasiga qaytishadi. U holda maxluq bo'lib yashashlariga ko'nikishlariga to'g'ri kelar ekan. Ramsel! Butun dunyoning taqdiri meni qo'limda. Beozor qor parchasi o'zida eng dahshatli o'lim qurolini yashirgan. Ko'rib qo'y, kichkinagina qor parchasi nimalarga qodir.
Endi esa tasavvur qil, milliardlab shunday qor parchalari yagona ulkan muz sharining ichida. Hatto Quyoshning o'zini ham yo'q qilishga qodir. Yer esa abadiy muzliklar makoniga aylanadi. Oyi. Oyijon, kimnidir izlarini ko'ryapman. Izlar? Shunchaki iz bo'ylab yuramiz va xalos bo'lamiz. Muxtar. Muxtar. Oyijon, Ha? bu axir o'zimizni izlarimiz-ku. Hali hammasi tugagani yo'q. Shunaqami? Atrofga bir qarang. Biz bir umrga ulkan sarqasiz qum sarqosida qolib ketdik. Xuddi barchasiga men aybdordek gapiryapsan. Xo'sh, unda yashil rangdagi tumorni kampirga kim qaytarib berdi? Har doim barchasi u xohlagandek bo'lishi shart. Bizning fikrimizni esa hech kim so'ramaydi. Seningcha meni qo'limdan hech narsa kelmaydimi? Yo'q, nega endi? Barchamizni maxluqlarga aylantirishni juda yaxshi uddaladingiz. Boshqalar hayotini barbod qilishni boplaysiz. Bir umr shunday tasqaraligimcha qolaman. Ammo meni qizim har doim ukasiga o'shqiradi. Ikki bahoga o'qiydi. Oysini esa qandaydir maxluq sifatida ko'radi. Azizam, kechir meni iltimos. Unday bo'lsa o'zingizga boshqa qiz toping yaxshirog'idan. Qo'y, ortingga qayt. 3 gacha sanayman. 1 2 3 108 109 110. Menimcha u qaytmaydi. Ey xudoyim, Max, hozir faqat aqllilik qilmay tur. Juda yaxshi. Foya ketdi. Endi menga baqirasiz. Bo'ldi, jonimga tegdingiz. Bugundan boshlab yolg'iz bo'riman. Max, 3 gacha sanayman. 1 2 754 755. Nega har doim yordaming kerak paytida tosh qotib turasan, bir og'iz ham gapirmaysan? Muxtar. Ha, barcha narsaga bahonang bor. Muxtar. Boshqa bunga toqat qila olmayman. Yaxshisi, ko'zimdan yo'qol. Balki barchaga shunisi yaxshidir. Emmaning oilasi endi yo'q. Menda ikkinchi imkoniyat paydo bo'ldi. Bo'ldi, sevimli Emmamning yoniga uchaman. Ramselt, muz davri bekor qilinadi. Bunchalar ochman. Qon kerak. Mana ular. Endigina bundan dahshatlisi bo'lmasa kerak deb o'ylay boshlagandim. Sahromga qadam qo'yishga jur'at qilgan kim bo'ldi? Ajoyib gapiradigan to'pon. Hech kim jur'at qila olmaydi. Xush kelibsan, go'zal mavjudot. Oy, buncha jazirama. Ozgina soya bo'lsa edi.
Tegma, yaqindagina kaltalatgandim. Yovvoyi Maksdan qo'rqing. Yordam beringlar. Qutqaringlar. Yordam. Mami, Yordam beringlar. Kim bor? mami. Yordam bering. Yordam. Iltimos yordam beringlar. Qaysi aqlli kimsasiz sahroga sayohat qilishni o'ylab topdi ekan. Qizlar buni qaranglar. Qizlar, yaxshisi mana bunga qaranglar. Xudoyim! Bizni qo'rqitib yubording. Azizam, yolg'iz o'zing bu yerda nima qilyapsan? Buncha rangparsan, nonushta qilmadingmi? Hozir bu xatoni to'g'rilaymiz. Sevgilimga yordam kerak edi. Shu sabab shoshilib yetib keldim. Marhamat. Qo'yil. Ey xudo, qanday azamat erkak. Ofarin. Men Faraon Inhotepman. Sen Jonni debmisan? Inhotep. Tushundim. Qo'modam. Sen judayam go'zalsan. Kim? Menmi? Bu dunyoda 3000 yildan beri yashayman. Ammo shuncha yillar davomida sendek go'zalni uchratganim yo'q edi. Yur. Senga haqiqiy bayramdek saboq beraman. Qani ketdik. Shunchaki ishonish kerak. Shunchaki ishonsang bo'ldi. Qanday ajoyib. Muxtar! Uyingga xush kelibsan. Juda hashamatli. Gap yo'q. Menga iltifot ko'rsatmaysizmi? Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net X video portal.
rozi bo'l, Emma. Meni bu zerkarli abadiy hayotdagi eng baxtli insonga aylantir. To'xta! To'rt oyoqlilar kirishi mumkin emas. Qani bu yerda to'rt oyoqli? Salom. Qo'rqma, seni xafa qilmayman. Kimdandir qo'rqishsa, u juda yolg'iz bo'ladi. Ajoyib! Buncha zo'r bo'lmasa. Uyimga xush kelibsan. Juda zo'r. Ming yillar davomida sen kabi qizni kutdim. Juda boshqacha qizni. Ya'ni husni hatto quyoshdan ham yorqinroq bo'lgan go'zalni. Ya'ni butun dunyoni egallashga yordam beradigan go'zalni. Dunyoni qanday zabt etish mumkin? Матушка. Девочки! Уф ты. Я сама займусь. Ko'rinib turibdi, negadir javob qaytarishga shoshilmayapsan, sevgilim. Voy, belim ushlab qoldi. Xo'sh, azizam, meniki bo'lishga tayyormisan? Mensiz ularga yaxshiroq bo'ladi. Roziman. Butun dunyoda odamlar orasida ham, jonzotlar orasida ham mendan baxtiyorroq yo'q endi. Ramsel. Marhamat qilib, qaylig'imni xonasiga kuzatib qo'y. Keyin menga maxsus qovuzni tayyorla. Negadir qaltirib ketyapman. Nihoyat biz bir-birimizni topdik. Endi kuchlarimizni birlashtiramiz va butun dunyoni ilohlar kabi boshqaramiz. Hech kim bizga qarshi chiqishga jur'at qila olmaydi va barcha seni tengsiz jamoling oldida tiz cho'kadi. Yo'q, bu menga shart emas. Meni gapimni bo'lma. Xohlasam bo'laman. Xo'sh, nima qilarding? Hozir ko'rasan. Sen oyimdan ham battar ekansan. Senga saboq berish vaqti kelgan ko'rinadi. Bilasanmi? Saboq olishga aslo toqatim yo'q. Shunday ekan, yaxshi qol. Voy, bular menikimi? Rimkelsi juda so'zamol ekanmi? Buni yotoq desa bo'ladi. Bekorga ularga qattiq qo'llik qildim.
Yordam beringlar. Yordam? Hoy, Dada, kimdir o'ziga qarab olish kerakga o'xshaydi. go'zallik o'tkinchi. Endi sen menikisan. Seni qo'yib yubormayman. Hech qachon dunyoni boshqarishingga yo'l qo'ymayman. Sen men bilan ketasan. Bu holatingda yana kimga ham keraksan? Bu turqing bilan. Boshqalarni nima deb o'ylashi muhim emas, Fey. Tashqi ko'rinish muhim emas. Muhimi qalbda nima borligi. Agar o'z xohishing bilan ketmasang, seni majbur qilaman. Opamni o'z holiga qo'y. O'lam. Meni qutqarishga uringaning uchun rahmat. Sen juda jasursan. Rahmat. Ammo ishqibozlaring haqida uyda gaplashamiz. Muxtar, qani kel. Ha, u mendan battar qo'rqinchli ekan. Qani kel. Endi mendan ko'rasan. Yaxshi bilasizlar, tinchimni buzganlarni yoqtirmayman. Undan ko'ra o'lik ko'rshapalaklar ma'qulroq. Sen? Jam, u biz tarafda. Nima? Ha, xuddi shunday. Boshqa seni ertaklaringga ishonmayman. Unga ishonsa bo'ladi. Axir meni u yoningga olib keldi-ku. Balki haqdirsan. Drakula uni seni jodolashga majbur qilgan. Bu uni asirasi ekan. Nima? Drakula majbur qildimi? Uni bor yo'q xayoli qon so'rish xolos. Nazarimda aslida uni kimligini bilishni istamaganman. Endi hech qachon oilamni ko'ra olmayman. Yig'lama. O'ylama, biror narsa o'zim o'ylab topaman. Dadamni shunchalik zo'r deb kim o'ylagandi? Unga shunchaki ta'til yetishmayotgandi. Sizlarni qanchalik sog'ingandim. Omonmisizlar? Dadamga rahmat deyish kerak. U ulkan qo'ng'izni mag'lub qildi. Sen maxluq bilan jang qildingmi? U bizni qutqardi. Biz qayerdamiz o'zi? Xo'sh, u bu yerda nima qilyapti? Men aybdor emasman. U sizlarni topishimga ko'maklashdi. Emma, bu qasrni tark eta ko'rmang. Demak, sen gapirishni bilasanmi? Ha. Agar xo'jayinga turmushga chiqmasangiz, u butun olamni yo'q qiladi. Nima? Bunisi endi oshib tushdi.
U ulkan muz sharini qo'yib yubormoqchi. Keyin quyosh esa Quyosh so'nadi. Keyin esa yer yuzidagi bor tirik jon halok bo'ladi. Vampirlardan tashqari. Ularga quyosh kerak emas. Demak, yer yuzida hayotni saqlab qolish uchun Drakulaga turmushga chiqishim shart. Yo'q, biz uni to'xtatib qolamiz. Ammo qanday? xo'jayin hozir vanna qabul qilyapti. Bu unga navqiron bo'lib qolishida yordam beradi. Juda yaxshi, ammo biz sayyorani qutqarib qolishni o'ylayapmiz. Siz meni tushunmadingiz. Hovuzda u ojiz bo'lib qoladi. Ammo u yerda faqat quyosh botgunicha bo'ladi xolos. Juda ajoyib. Bizdan na reja, na vaqt bor. Shoshmanglar. Bu qasrda oshxona bormi? O, bo'lgandachi, eng yaxshisi. Xo'sh, menga tuz, zaytun yog'i va suv kerak. Drakulaga makaron qaynatib beramizmi? Oliy balzam qo'shamiz va Ilohiy, suv hosil bo'ladi. Bu axir vampirlarga qarshi asosiy vosita-ku. Xo'sh, unda Drakulani yengamizmi? Ha, bo'lmasam. biz uni xavfsiz qilamiz. Keyin kameraga abadiy qamab qo'yamiz. Tuz va yog'. Yana suv ham. Max, oshxonadan qanday qilib ilohiy balzaminni topamiz? Qayerdadir turganiga shubham bor. U bizda anchadan beri bor. Seni dokalaring ilohiy balzam qo'shilgan qorishma bilan mahkamlangan. Mayli, ba'zida aqllilarning ham yaxshigina foydasi tegadi. Ha, odamlar bir ikkita ajindan xalos bo'lish uchun nimalar qilishmaydi-ya? Men yuqoriga sakrab chiqaman va idishga ilohiy suvni quyaman. Uyg'ondi ablah. Emma, iflos oilangni bu yerga olib kelishga qanday jur'at qilding? Oldimizda shunday buyuk kelajak turganida. O yo'q. Nima bu ilohiy suvni his qilyapman. Qoyil, buni hid bilish qobiliyati desa bo'ladi. Seni yuraging qora, hech kim seni sevib qolmaydi. Ehtiyot bo'l. Zinalar sirpanchi. Aytgandim-ku. Bu Veshbaullar oilasi uchun. Har qanday zaharga qarshi ziddi zahar topiladi. Yoqimli ishtaha. Alvido, Emma. Men ochman. Ishonchim komil. Muhabbatingiz ochlikdan ustun. Nima? Yo'q. Uni tishla. Keyin biz abadiy birga bo'lamiz. Endi sen meniksan, vampirsan. Vazifangni bajar. Men seni sevaman. Nima qilyapsan? Qani Emma, tezroq! Uni tishla, bo'la qol, bo'la qol. Эмма? Эмма! Нет! Muhabbat jodudan kuchli. Nima? Har doim shu hodisa qaytariladi. Hey, oyimdan nari tur. Romantika tugadi. Odamchalar nega har doim odamchaligingizcha qolasiz, hayronman. Barchangiz yaxshimisiz? Hoy, Yaxshiyam vaqtida uyg'onding. Aks holda sizlarga nima tayyorlab qo'yganimni ko'ra olmasding. Muz shari erimoqda. Hademay, uni qo'yib yuboramiz. Qo'rqamanki, tez orada bu yer juda ham tor va juda sovuq joyga aylanadi. oilamni qo'yib yubor. Men sen bilan qolaman.
Juda kech bo'ldi, Emma. Sen o'z oilangni tanlading. Men esa seni o'limingni tanlayman. Xarakterimiz to'g'ri kelmadi deb hisoblay qol. Tez orada xizmatkorlarim sifatida nega zulmat hukmdorini sotish mumkin emasligini bilib olasiz. Men xatoga yo'l qo'ydim. Oqibat esa mana qanday tugadi. Sen haqsan, Fe. Men faqat barbod qilishni uddalayman, xolos. Yo'q, oyi. Siz haq ekansiz. Nima? Mayli, boshqalar menda qo'rqinchli mumyoni ko'raversin. Ammo o'zim bu dokalar ortida kim borligini bilaman. Qo'rqinchli bo'lish unchalik yaxshi emas ekan. Faqat yolg'iz qolar ekansan. Sizga aytgan gaplarim uchun meni kechiring. Sizdan boshqa hech kim menga kerak emas. Frank oilasini sevadi. Men ham seni sevaman. Meni yoddan chiqardingiz. Ushbu film aslmedia.net saytidan yuklab olindi. aslmedia.net /X video portal. Jodu yo'q bo'ldi. Nihoyat sizlar baxtlisiz. Olg'a, Drakulani to'xtatish kerak. Avval kishanlar bilan bog'liq muammoni yechib olish kerak. Men allaqachon hal qilib bo'ldim. Endi esa o'zing yolg'iz quruq qo'l bilan zulmat hukmdorini yengasan va bizni uyiga qaytarasan, shundaymi? Nima? Qolgan hamma kishanda. Veshbaunlar, dunyoni qutqarish vaqti keldi. Qademay quyosh so'nggi bor botadi. Chunki do'stim tez orada sening katta og'ang uni butunlay yo'q qiladi. Yana sizlarmi? Bu yerga qanday keldingiz? Allaqachon muzlab bo'lgansiz deb o'ylagandim. Orzu ham qilma. Veshbaunlar hech qachon taslim bo'lishmaydi. Haddan ortiq ishonib yubormadinglarmikin, a? Unutgan ko'rinasiz, sizlarni qotirib qo'yish qo'limdan keladi, xohlagan lahzada. Sotqinlar. Xo'sh, qudrating qayerga ketdi? Ammo tugmachani bosa olaman. Orzu ham qilma, qonxo'r. Mana. Mana senga haqqingni ol. Bas! Yetar! O'zi nimalar qilyapti? Nima qilyapti? Nochor odamchalar. Bunchalar g'alati bo'lmasangiz, nimjon, qo'rqoq, judayam qo'rqoqsizlar. Ammo biz bir oilamiz. Bu esa senda hech qachon bo'lmaydi. Xuddi sen kabi. Xo'sh, nima qilamiz? Men axir qo'ng'izni yengandim. Ulkan maxluqni. Uni ham bir amallayman. Mayli.
erkakchasiga gaplashamiz sen bilan. Qani kel. Quyosh nuri. Nahotki meni yenga olaman deb o'ylagan bo'lsangiz, meni zulmat hukmdorini-ya. Men Transilvaniya knyaziman. Quyosh bilan vidolashing. Nachor, o'limga mahkumlar. Meni yengib bo'lmaydi. Drakulamish. Ko'p marta aytaman, tez-tez birga sayohatga chiqib turishimiz kerak deb. Ha, to'g'ri. Mana senga yangi ish. Ilojim yo'q. Uyga borishim kerak. Ishdan bo'shatib yuborsam-chi, o'z oilang haqida o'yla. Aynan ular haqida o'ylayapman. Nima? Veshbon. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Akbar Qarshiyev, dublyajda artistlardan Sayfulla Ikromov, Hamza Hasanov, Mehruza G'ulomova va Dilfuza Shonazarovalar ovoz berishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov, montaj ustasi Shahzod Eshjonov, muharrir Shahribonu Temirova.